Liga deyimiz o. Super Liga deyimiz de çok gollar son bir dakikalarda kırdır yaptı. Kayısıdır konu 3'te 3 ile şurada ahirki dakikalarda gol kırdır. Yapsız buluşu mümkün olur. Lekin 3'te 3 ile şurada bir günde 3'te comeback bölgenliği katta vakiyelik mi? Bir cemanı 3'te 3 ile şurada Katarası 3'te 3 ile şurada comeback kılgenim. Çekim bir çubuk aldı elbette gel şartlı uçuda emez. Bundan saft kılamız. Lekin bu narsa futbolcuların on yostiga ta'sir qiladi. Va men juda ham intiqib kutayotgan uchrashuvim bor. Pro ligada Superliganing ba'zi o'yinlaridan maqomi yuqoriroq ochig'i. Sababi Buxoro hali mag'lubiyatlarini totib ko'rmadi. G'ijduvondan ham oxirida bar tortib oldi durangini. G'ijduvon yutib qo'yishi mumkin edi. Birinchi g'alabasi, G'ijduvonning birinchi g'alabasi Buxorodan bo'lsa umuman Pro Liga'nın seviyesi yine de başka taraf tahlil kılınan. Mayna, Buxoro mağlubiyatga uchramagan ve Andijonga tashrif buyuradi. Cuma günü 20 maçda stadion to'lsa kerak menimcha. Endi Andijonning muxlislari yondirib kelishadi. Sharhni keyin ko'rib olaveramiz deyishadi. So'nggi daqiqalarda endi Buxoro o'zini qanaqa tutadi. Istardimki, agar sharhga borsam, sharh davomida aytarman. Agar sharhga bormasam bilmayman. Hozir vaziyatni bilmayman. Bu hali vaqt borligi uchun bir narsa deb yuborishdan cho'chiyapman. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham so'nggi daqiqalarda agar 0-0 bo'lib turgan bo'lsa, 1-1 bo'lib turgan bo'lsa, Buxorolik futbolchilarimizni qanaqa tutishadi? Chunki shortan bilan bo'lgan uchrashuvda shortanni mana shu narsa ruhan qiynadi va so'nggi daqiqalarda futbolchilar bir qotib qolgandek bo'lishdi, gol o'tkazib yuborishdi. Va narigi tomon, Andijon tomoni biz oxirgacha kurashishimiz kerak, oxirida gol urishimiz kerak. Kumikovning uslubiga aylanib qoldi deb turib, o'zlari ishonishayotganligi uchun kuchini berishyapti. Jismoniy holat intervyuda aytib o'tibdi Shahboz Erkinov, to'g'ri. Jismoniy holatimiz yaxshi bo'lganligi uchun so'nggi daqiqalarda gol uryapmiz degan. To'g'ri. Lekin ong osti ham bor-ku. O'sha ong ostiga ta'sir qiladigan uchrashuvda Buxoro o'zini qanday tutadi, Andijon o'zini qanday tutadi? Albatta tomosha qilgim kelyapti. Sharhlagim kelyapti. Stadionga kelgan muxlislarning hani hayqirig'i-yu, nolalari-yu, e'tirozlari-yu, hammasining ostida mana shu uchrashuvni kuzatgan bor. Siz ham uchrashuvni kuzatgingiz kelayotgan bo'lsa, endi o'zbekistonlik futbol ishqibozlari hammasi bora olmaydi, lekin Andijondan borishlari kerak deb o'ylayman.